Katta orzungizni amalga oshirish uchun ajoyib texnika, pullarga magnit bo'lasiz. Oldingizga pul bilan bog'liq aniq maqsad qo'ying. Masalan, shu yili bahorda yoki aprel oyida yangi mashina olaman. Mashina rusumigacha yozishingiz mumkin. Keyin esa istalgan kupyurani tanlang va bitta chiroyli konvertni mehr bilan yasab, konvert ustiga 1000 karra yoki million karra desangiz ham bo'ladi. 1000 karra yoki million karra ko'paysin, pullardan minnatdorman, maqsadimdan minnatdorman deb yozib qo'ying va ichiga o'sha kupyurani solib qo'ying. Konvertingizni toza va ishonchli joyga qo'ying. Pul toza energiya, u toza va ishonchli joylarni yoqtiradi. Shu praktikadan keyin aynan o'sha orzungizni amalga oshirish uchun atalgan pullar alohida konvertga kela boshlaydi. Sababi pul magnit va o'zini sheriklarini o'z yoniga tortishni boshlaydi. Natija esa uzoq kuttirmaydi. Ishonch bilan bajaring, albatta natijaga erishasiz. Muhimi, maqsadingiz aniq. Bundan ham ko'p amaliyotlar bizning Telegram kanalimizda mavjud. Telegram kanal linki описание da qoldirilgan.